Gotam o'zini shifokor deya taqdim etadi. U asosan qishloqdagilarga dori-darmon sotadi. Men isitma, bosh og'rig'i va mayda jarohatlarni davolayman. Antibiotiklarni faqatgina kerak bo'lganda beraman. Ammo Gotamning shifokorlik diplomi yo'q. Siz o'zingizni soxta shifokor deb bilasizmi? Ha, hamma meni shunday ataydi. Taxminlarga ko'ra, Hindistonda o'zini shifokor deb aytadiganlarning yarmi diplomga ega emas. Bu esa noqonuniy va insonlar uchun xavfli. Ammo G'arbiy Bengalda bir rejani yo'lga qo'yganlar. Tezkor shifokorlik kurslari. Biz ularga har kuni shifokor emassiz deya takror aytamiz. Hindistonda hamisha shifokorlar yetishmaydi. Ayniqsa qishloq yerlarda. Kalkuttada bundaylar uchun dastlabki tibbiy darslar bepul berilmoqda. Ayner choke apurat. ঠিক আছে, আপনি করছেন না, কারণ আপনি স্বাস্থ্যকর্মী, সেই জন্যই বলছি প্রথম o'zingizni shifokor deb aytmang, tibbiy yordam yetkazuvchi desangiz muammo bo'lmaydi. Bu rejani yo'lga qo'ygan shaxs hatto diplomsiz shifokorlarning foydasi tegadi degan fikrda. They are adored and they are depended upon by the village. Ularni hurmat qiladilar. Ularga ehtiyoj bor. Nima uchun ularga tegishli ma'lumot berib, nima qilish va nima qilish kerak emasligini aytib, ularni sog'lig'ini saqlash tizimiga qo'shmaylik. And then tell them what to do. Darslar 100 soat davom etadi, lekin bir shart: ular o'zlarini shifokor deya taqdim etmasliklari kerak. Biz avval bilmagan juda ko'p narsalarni o'rganayapmiz. Qishlog'imizda ko'plab kerakli tibbiy xizmatni yetkazolamiz. Ammo ular keng tarqalgan sog'liq muammolarini yecha oladilarmi? Fikrimcha, bu darslardan o'tgan norasmiy tibbiy yordamchilar qon bosimi, shakar kasalligi, o'ta semizlikning boshlanish kabi muammolarni topishda va yordam berishda foydali bo'ladilar. Darun bu kabi treningdan o'tgan va foydali deb hisoblaydi. Balkim ular shifokor, mening kasalligim belgilarini yaxshi tushunadi deb o'ylaydilar. Shuning uchun ko'proq kasallar kelmoqda. Lekin ba'zilar bundan ko'ra ko'proq haqiqiy shifokorlarni tayyorlash kerak degan fikrdalar. Kasallarning xavfsizligini kim ta'minlaydi? Eng asosiy xavotir shunda. Google shifokorlarini ko'paytirmaylik. Haqiqiy tibbiy yordam yetkaza oladigan shifokorlar bo'lsin. Ana shu yo'ldan borishimiz kerak. Abhijit esa sog'liqni saqlash tizimidagi yetishmovchiliklarni shu yo'l bilan to'ldirish mumkinligiga ishonadi. Bu shifokor yetkazib chiqaradigan loyiha emas. Bu mahalliy aholiga mendan ko'ra ancha yaqin bo'lgan tibbiy yordamchi yetkazib beradigan reja.